Mana. Rahmat. Bizde mana keksa yoshdagi muxlislarimiz ham bor ekan. Assalomu alaykum, tog'a zo'rmisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamasizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kanalingizni kuzatib borasizmi doim? Ha, doim kuzatamiz, har doim mashina uchun kanalni. Rahmat, rahmat e'tibor uchun. Aha, rahmat. Obunachilarimizdan akalar, bugun 07 ko'ramiz. Qariyizlarchi, qanaqa safsanada turibdi? Kelishtira xotirasi olasizlar. Yil nechi tog'ojon buni? 2008. 2008. Injektor motor. Injektor motor. Korobka, xadovoy, motor. Korobka 5 talik. Korobkasi 5 talik. Hammasi yaxshi. Metan gaz. Metan gaz hammasi bor. Hammasi bor, yaxshi. Bo'ldi, yaxshi. Balonlari. Balonlari. Ichki salonlari. Qarab ko'ringizlar-chi. Sasena. Asvetillar ham qo'yilgan. Priyatno ham. Pultda ochiladi. Pulti bor ekan. Mana qulandi. Mana orqa ham pultda ochiladi mana. Zamonaviy bu yog'i. Metallari bor mana. Humoynuz YouTube. Nima YouTube? YouTube kanal Humoynuz. Sizni ham olaymi? Bo'ldi. Biz biladimi? Ha, ha. Yaxshi. Qancha deyapsiz tog'a buni? 1 million deyapman. Aha, kelishamiz yana. Kelishlar, bayon kelishlar. Boshu tasiyani shu yaxshi. Mana kraska yo'q. Kraskasi yo'q. Qancha bo'lsa, naqd bo'lsa berasiz? Naqd 36 bo'lsa beraman. 36? Undan pastiga ham bir qism kelishamiz, ha? Ha, unda gapdan-mada kelishamiz. Ayting telefon nomingiz. 99lik. 99lik. 211. 211. 23. 23. 54. 54. Mana gaplashamiz, mashina sasiyasi mana shunday holatda. Bo'ldi, rahmat. Charchamang, xo'p. Rahmat. 2008-yilda ishlab chiqarilgan 07-chani injiqlari. Qariyizlarchi akalar, holatlar bilan tanishib, mashinani sasiyasi idealniy darajada balon holatlarini ko'ring, qanday mashina turibdi mashincha. Rossiyadan kelgan diskalar menimcha. 2008 injektor motor tonirovkalar ham bo'lgan. Sasiyasi 0 sideniya. Atak holati mana. Magnitofonlari bor, korobkasi. Brat, korobka nechtalik? 5 talik, ha? Yaxshi. Sasiyasi moshna turibdi, lekin moshincha. Bitta diskasini almashtirib, agar nima bo'lsa, boshqa chiroyli qimmatroq diska bor-ku, shundan qo'yib yursizlar, yomon ochadi moshinani, lekin. Aka, qancha so'rayapsiz buni? Necha pul so'rayapsiz? 62 ming. 62 kelishamiz. Savdosi bor, ha? Bor. Bozor qancha qildi, brat? Bozor so'rab yubdi hozircha. Kraska so'radimi? Radni usti faqat asfalt bo'lgan, fronta udari yo'q, hamma joyi zavodskoy yuzdan, zavoddan qanday chiqib yursa shu. Ha, faqat yuzi asfalt. Ha, yuzini prosta silab ketib. Telefon nomeringiz aka, tamam. Telefon nomeringiz 91lik 99 49 26 79. 26 79. Xo'p, Molitning injiqlari 2011-yil ishlab chiqarilgan. Holatini ko'ring. Qana hajoyib. Injektor motor, ha? Kraskasi qanday aka? Injektor motor holatlari yaxshi. Xarajati bormi? Yo'q, yo'q. Qaysi krilo eshigi? Narki tomon. Narki tomon krilo eshigida. Qancha so'rayapsiz aka? 60. 60 million kelishamiz. Nech pul bo'lsa beringlar? 55 bo'lsa beringlar. 55. AMG. Metani bor. Metani bor. Qaroqa qachongacha balonni? Avval bir 8 yil bor-da, 2 yil. 8 yil bor-a. 10 yil garantiyamiz-da. Telefon raqami aka? 77lik, 77lik 035 035 75 67. 75 67. 15 22 ga bermadi? 22 ga berilmadi. Yil necha? 85. 85-yil ishlab chiqarilgan. VAZ 2106. Jiguli ham bir oldi.
Xbox narxlariga motor 06. Salonlardan ko'rsat. Şey var ha, karabka, hadavoy, motor. Tolga haydaş gerek. Yok. Fakat haydaş gerek. 06 motor. 06 motor. Karbüratörlük. 30. Antifrizda. Metanı var eken ha? Metanı var, benzinde yuradı. Karabka 5 talik. Benzinde hem yuradı. Kraskası... Usturadnoy. Qolgani qilingan. Lotka. Chexoli bor. Qayoq. 30 million so'm naqd so'ralyapti ekan. Metani bor, center zamok. Center zamok, zapaskasi bor. Bolada. Alo. 22 milyonga berilmagan ekan. Bolanchalar yangi. Bo'ldi. Tolka haydash kerak. Yemaga naqsa berasmi? Yo'q, agar ta qo'shish kerakdi. Qancha 1 million qo'shsak berasiz? Ha, kelishtiramiz, kezin men olarman, jazman kelsin gaplashuramiz. Shuncha odam nomidan o'zim aytayapman. Yo'q, yo'q, gap yo'q. Olarman, jazman kelsin gaplashuramiz. Ayting telefon nomeringiz. Telefon nomering aytdi ana. 93 106 35 60. Yaxshi. 03 VAZ 21 1983-yil ishlab chiqarilgan. Bugun Jiguli'lar narxini ham ko'raylik bitta. Chunki hammani ham qimmat mashinasiga pul yetmaydi. 01 motor, karburatorlik, metan gazi bor ekan. 3-chi avlod. Holatlari, motorlari yaxshi. Mana nimalariga yangi qo'yilgan ko'ryapsiz. Ichki salonlari. Yaxshi. Narxi. Nechun deb o'ylaysizlar? Kommentariya yozinglar-ching. Kim topolmasa o'zim aytaman. Atak sasanasi holati mana. Balonlari. Tayt, mashinaga 25 million narx so'rayapti. 15 million so'rab qo'ydim, aka ko'z boshqacha qarab qo'ydi. O, ana. Aka, qanchaga berasiz buni oxiri? Oxiri kreditdan aka. Humoyunuz. Humoyunuz. Egasidan ha, oluvchidan. Bermagan narxiz bo'ldimi aka? Yo'q aka. Hali so'rashmadi. Telefon raqamingiz ayting. 93. 93 226 226 82 82 87 87. Gaplashamiz.